Shakarlabga nur keldi. Ushbu kun yurtingizga hozirgidan murabbos darvoz keldi. Darvozga tam barani qancha chopaylik. Mana, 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 mana. Darvozim. Dorlarga ham chiqa oldingiz. Dorni ham sinab olasiz, o'zingizni ham sinab olasiz. Ahli jamoat bilan tanish keling, o'yiningizni og'irlashtirib boramiz. Albatta xalqimga qarshi darvoza tomosha bo'ladi-da. Bormi darvoza qarshi? Ana, ana, ana. Ana, ana, ana. Ey, ey, o'tiringlar uylaringga. Shol bo'lib darvoza. Dorga ta'zim bajo. Barakallo. Shol bo'lib yashasin. Dorga ta'zim o'yinlari. Mana, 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 mana. Yep. Barakallo. Ana bu joyga bormi darvozaga qarshi? Ey, xotin yo'q, o'tir. Darvozam. Dorlar bilan tanishga oldingiz. Endi langar xatari, langar trend degan tomoshalar o'ynab ketil. Langarni boshdan oyoq aylantirgan holda. Albatta qarsiylaring bilan bormi qarsing? Ana ostigida. Ha, qarsiylaring tugab qoldi-yu, ha? Ha, chalinglar ovozi bilan qarsiydi. O'tir o'ylang. Qani, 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 hushyor bo'lib. Hassalik bilan. Qani. Hushyor bo'lib. Barakallo. Hassalik, ustalik bilan. Barakallo, ko'rolmay qoldim deganlaring yo'q tomoniga ham shoshilmasdan darvozim. Dor xatoni kechirmaydi. Ha, shoshilmang. Hastalik bilan. Barakallo. Ana bu podarkasi qaldirg'och tomoshalar bo'ladi. Bormi darvozaga qarshi? Langar cho'tib berasiz. Rahmat. Ha, qarsiylaringga oxiri kelganda uyga tashlab chiqibsizlar-a? Tugabdi narsaga. Tamam. Ha, Oqmachit xalqini eshitganmiz. Haftada 7 kun bo'lsa, 8 kun qo'y yog'i, qo'y go'shtiga osh yeydi deb eshitganmiz. Ha, bu qarsiylaring Roltonda ham.